Esat butamız, siz doğrudan doğru efir orqali reportör informasyon dasturunu tomosha qilyapsiz. Dasturumuz devam etadi. Toshkent viloyatining Qibray tumanida fuqaro uyida bo'lgan janjalni bartaraf etish uchun ichki ishlar xodimiga murojaat qildim. Ammo biroz vaqt o'tib ichki ishlar xodimlari bolamni kaltakladi degan mazmunda video olib ijtimoiy tarmoqlarga tarqatishni maqsad qildim. Xo'sh, rostdan ham ichki ishlar xodimlari fuqaroni kaltaklaganmidi? Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati tomonidan taqdim etilgan lavhada ushbu voqeaga oydinlik kiritiladi. Shu kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda bir nafar fuqaroning qo'llariga kishan solingan holda profilaktika inspektorining xonasida bo'lib turganligi, uning atrofida esa bir necha kishi baqir-chaqir qilib janjallashayotgani aks etgan video lavha tarqalishi ehtimoli bor. Ushbu lavhaning tarqalishi ortidan voqea yuzasidan turli fikrlar tarqalib, birlamchi ta'riflar bo'ladi. Biz lavhaning kelgusida noto'g'ri izohlanishini oldini olish maqsadida voqea yuzasidan quyidagilarini ma'lum qilamiz. Men Qibray tumani qurilish mahalla fuqarolar yig'iniga xizmat ko'rsataman. Joriy yilning 26-yanvar kuni biz tungi xizmatga biriktirildik. Tungi xizmatga biriktirilganimizda soat taxminan 20-20larda Yangi hayot mahalla fuqarolar yig'inini fuqarosi bizga kelib murojaat qildi. Farzandlari janjal qilayotganligi va shoshilinch yetib borishimizni aytdi. Biz voqea joyiga tezlikda yetib borganimizdan so'ng taxminan 20 yoshlar atrofida bo'lgan farzandlari o'zaro janjallashayotganini ko'rdik. Xonadonda inspektorlar chaqiruv egasining 2 nafar 19-20 yoshlardagi o'g'illari urushib, bir-biriga pichoq bilan tahdid qilayotganiga guvoh bo'ladilar. Ajratmoqchi bo'lganlarida ulardan biri inspektorlarga ham qo'lidagi pichoq bilan tahdid qilganligi atrofdagi kuzatuv kamerasiga muhrlanadi. Profilaktika inspektorlari ushbu shaxslarni xavfsizlantirgach, hududiy huquq-tartibot maskaniga olib keldilar. Holat yuzasidan hujjatlarni rasmiylashtirish vaqtida fuqaro yana janjalni davom ettirib, inspektorning xizmat xonasida bo'lgan qaychini qo'lga olgan va xodimlarga o'qtalib, yengil tan jarohati yetkazgan. Tergov qadar tekshiruv hujjatlari olib borilayotgan vaqtda nosamimiy munosabatda bo'lib, xizmat xonasidagi xizmatda foydalanish uchun belgilangan qaychini qo'liga olib, xodimlarga tashlamoqchi bo'ldi. Uni bir necha bor tinchlantirishga urinishimizga qaramasdan, qaychi bilan o'ziga hamda atrofdagi xodimlarga xavf tug'dirayotganligini inobatga olib, uning qo'lidagi qaychi olib qo'yildi hamda qo'liga maxsus kishan taqib qo'yildi. Oradan biroz vaqt o'tgach ushbu fuqaroda tibbiy atamasi epilepsiya, ya'ni tutqanoq kasalligi qo'zg'alib, o'zini noodatiy tuta boshlagan. Ayni shu vaqtda uning oila a'zolari qidirib, huquq-tartibot maskaniga kirib kelganlar. Voqeani video tasvirga olib, ichki ishlar bo'limi xodimlari fuqaroni kaltaklab shu qo'yga soldi mazmunida izohlaganlar. Lekin mazkur jarayonda xodimlar tomonidan fuqarolarga nisbatan kuch ishlatilmagan. Hozirda holat yuzasidan qonuniylikni ta'minlash maqsadida tuman prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.